hurmatli men uchun qadrli qadrdonlar, qadri baland qadrdonlar. Joningiz sog'mi? Charchamayapsizlarmi? Musofir deb yurgan hamma yurtlar, hammanglar yaxshimisizlar? Hamesha baxtimizga bor bo'linglar, sog' bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda hech ham charchamanglar. Bizni ko'rayotgan ko'zlaringizga dard ko'rmasin ilohim. Hurmatli birinchilar, mana oz bo'lsa-da video qo'yishga niyat qildim. Mana hozir lahtagimiz bor. Shularni sizlarga boshqacha stilda qilib yasab beraman. Shunaqa non qilsanglar ham bo'laveradi. 350 gram tarkibida o'sha 2 kilo yog'i, yarim kilo toza 500 gram shakari bor. Suv unga xamirga suv quyilishi 23 kilo 700 gram. Hurmatli do'stlar, shunday ekan videolarimizni oxirigacha kuzatib boringlar. Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan va foydali bo'ladi degan umiddamiz. Xolasa nimaga qilsam Xudo xolasa sizlarga shu yaxshilik bo'lsin, sizlar uchun o'rganinglar degan maqsadda qilyapman. Namangan stilda albatta. Yaqinda Xudo xolasa duo qilib tursanglar, patriya ham boshlaymiz. Patriya ham sizlarga sirlarni o'rgatib boraman. Xudo xolasa duo qilib tursanglar bo'ldi. Duoda eslab ko'rsanglar bo'ldi Xudo xolasa. Shu nimaga yaxshilik bo'lsa sizlarga kichik ko'rsatgim keladi. Sizlarga shuni o'zim qo'limdan kelsa qilib ko'rsatib yurgim keladi, hurmatli obunachilar. Shuning uchun sizlarni ham sizlardan menga yordam, shu podpisatkani bosib, qo'ng'iroqchani bosishni unutmanglar, hurmatli obunachilar. Qo'ng'iroqchani bossanglar jonli efir qilamizmi? Yangi video qo'yamizmi? Sizlarga birinchi bo'lib boradi. Sizlar shu podpisatkani bosib klassi bo'lsa, shu keng tarqatib tursanglar, ko'p kishi ko'rib foydalansa, shu savob bo'lsa, inshaalloh shundan xursand bo'lardim. Niyatim shu xolis xizmat qilish, Alloh uchun xizmat qilish sizlarga. Shuni o'rganib, siz xursand bo'lsanglar, Alloh uchun xursand bo'laman. Hurmatli obunachilar, shunday ekan gapni ko'p aytirmay, nonni yasayman, o'zingiz kuzatib boringlar. Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan umiddaman. Bugun hech qanaqa spitsa bosmaymiz, faqat chekkasini jimjima stilda ko'rsatib beraman. Shunaqa yasasanglar ham bo'laveradi, hurmatli obunachilar. Demak, nonni yasashni boshlayman. Hozir buni hurmatli obunachilar o'rnatib olaman hozir. Sizlar xohlasangiz, umiddaman Xudo xolasa. Uzib olamiz. Endi buni yasash boshlandi. Buni usti o'zi salofanni ichidan olganim uchun usti shiltiragan. Buni sal quritib olamiz. Chunki panirga yopishib qoladi. Hurmatli obunachilar. Buni joyi ham yurmaydi. Usti shiltiragan bo'lsa, joyini yurishi qiyin bo'ladi. Mana. Mana. Noq yoyib olasizlar, hurmatli obunachilar. Yoyganingizdan keyin jim-jima qilib yurasizlar. Tunkada ham yasasa bo'ladi buni. Lekin tunkaga vaqtimiz yo'q, endi vaqt chegaralangan. Bugun ozgina kech qolib ketdik. Shunday bo'lsa ham sizlarga ko'rsatamiz degan umiddamiz. Hurmatli obunachilar, sizlarga o'sha 5-6 dona yasab bo'lsam, shuni ko'rsatay degan maqsadda video qildim. Oz bo'lsa-da ko'rib o'rganib, buni nonini ham ko'rsataman. Xudo xolasa. Bosmaymiz. Adashib ketib qoladi sanagan ular. O'zi aslida bu jimjimaga xamirimiz ichcha bo'sh. Agar bu ichcha qattiqroq bo'lsa, yana ham jimjimasi zo'r bilinib chiqadi. Hop. Hurmatli kuzatuvchilar.
Jovni yaxshiligi qo'lingizdan izi chiqmaydi. Xohlagan stilda yoyib olasiz. Zo'r bu. Qiynalishlar bo'lmaydi, hurmatli obunachilar. Qo'yib qo'ymasam bosib olayapti. Buni ustiga hech nima bosilmaydi chunki supada boshlamaydi. Hurmatli obunachilar, buni qatlama non deydi. Soxta qatlama, lekin haqiqiy qatlamadan farqi yo'q. Chunki yog'i ko'p buni. Yog'i ko'pligi sababli pastda qo'lni qatlama desangiz ham bo'laveradi. Lekin soxta qatlama deymiz. Haqiqiy qatlamani bu tomonida ham bunaqa spetsiya bosmasi bo'ladi. Tomonaga bosiladi. Shunday neki podyomi ham bir xil chiqadi. Ham nonni qatlamani o'zi boshqab chiqadi. Uni boricha javoga o'rganinglar. Hurmatli hamkasblar. Chunki javoda ancha ishlar qo'yishadi, pulini ham unchamchaga og'rirmaydi. Nonni bir xil chiqaveradi mana bu. Mamlakatın singeri. Ana hurmatli obunachilar, bu har doimgidek qatlamin unimiz. Hammasini to'ldirib chekib olganmiz. Mana hozir sizlar ko'rsatgan jimjimali gijdamiz. Bunga kunduz o'zini qo'ysanglar bo'ldi, lekin bunga mash turishiga lezva tortsanglar ham zo'r chiqadi. Mana xudo xolasa videolarimizni oxirigacha ko'rib borib qo'llab tursanglar, buni ham ko'rsatamiz degan umiddamiz. Hurmatli obunachilar, bugun jicha kech qolishimizga qaramay oz bo'lsa-da foydali bo'lsin sizlar uchun deb harakat qilmay video qo'ydik. Xudo xolasa qo'llab tursanglar bo'ldi. Biz bosayotgan mana kunduz bosayotgan narsamiz jicha kattaligi uchun chiroyli bosilmayapti unga. Ammo kichikroq varanka bo'lsa, varankada ham zo'r bosiladi hurmatli obunachilar. Hemen öz bunu apışkı bir yapışı boşlayayımız. Hamatlı obunachilar, tamırımızdan tayyor. Selamun aleyküm.
Evet, masama fikir edin. Olur öyle. Masa bana şöyle, bana böyle bir katlamanın arkası yan bozul geldi. Biz tanırken cagıdan yapışı boşluğumuz. Çünkü bunun sebebi var, madde uğraşılır. Tanrı'da çipit yatken kovada mamınla padyon beri olaydı, işi zor olaydı. Ben size de bunu uzun kursa tamam, orası var. S halet takımı yoklarımız boyu. Hürmetli abunacılar, kuzeti borgenliğine de nonlarımız şuralardan ibaret. Yokkan boysa, klas boysa, patpusatken boysa, yordam kıp boysa ile kursam olardım. Demek ki, ki safiyle ken gelse, daha halese, organ uçulayım, kupaysa, yine de kursam olardım. Çok kişi borgensin. İki gün, şuna ait uçuşum gerekir. Kimde kim, hoklu uçuyla borgensin. Gelişiyle mümkün, elbette. Örgütemiz, Allah'a için.
Bundan da ziyade kılıp, daha kalırsa 100% kılıp örgütlerimiz. Hürmetli bugün için şimdi varken kollak kuvvetlaştı. Çerçemeyle, hem işe, hem de vakti var günüyle. Sizler bunlar yine didar, video orkali görüşünce sağ ve selamet günüyle. Vaktimizde hem işe, var günüyle.